Nechtadan tuqqin dedi. Ikkita. Ikkita kam. Qanaqa er? Ersirab qoldingmi? Xo'roz topib keldimmi? E, Bobur jo'ja. Qachongacha tovuqlaring bilan gaplashib o'tirmoqchisan? Bir boshqa ish qilsang bo'lmaydimi, kap-katta bola? E, boyi qol. Ber ketdik. Baxtli bu tovuqlaring bilan. Qanaqa tilda gapiray? Ruscha gap. Tegma shuni tovug'iga. Jonkacha, bugun nechta tug'dingiz? Ey Bobur, burgut keldi ana. Jo'jalaring olib ketadi hozir, qarab tur. Yo'q deyman. Qo'y! Qo'y! Yeb, yeb qo'ysa. Qo'y! Ey Sattor, kuchugingga ayt. Tovug'imni ko'tidan tishlabdi. Ushlasam so'yaman. Unda san ham tovug'ingga ayt, likillab kuchugim alida yurmasin, xo'pmi? Hali buni erib eshitsin, kuchugingni yoradi. Rakacha zo'r. Tezroq ochish kerak, odamlar kutib qoldi. Ey Bobur jo'ja, sen qaydan unday zo'r kiyinib olding jo'ra? O'shanda men jo'ja boqsam, mani ustimdan kulgan deylar. Jo'ja boqasan.